YouTube olamining aziz muxlislari, turli sohalarga va turli mavzularga oid, shuningdek, eng dolzarb zarur ma'lumotlardan muntazam xabardor bo'lib borishni istasangiz, biz sizni Imomiddin Official kanaliga taklif etamiz. Ushbu kanalda siz dilga yaqin she'riy satrlar u eng kerakli va qiziqarli mavzudagi chiroyli roliklarni tomosha qilib borish imkoniga ega bo'lasiz. Kanalga obuna bo'ling, kanal manzilini har doimgidek rolik ostidan topasiz.